Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dajesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2019-yil 26-fevral kungi ichki ishlar organlari xodimlari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy himoya qilishni yanada kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorining qabul qilinishi ham soha xodimlari va ularning oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashning yorqin misoli desak adashmagan bo'lamiz. Yuqoridagi qaror talablariga asosan joriy yilda Andijon viloyati ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan 80 dan ortiq xodimlarning 95 nafar farzandlariga ichki ishlar vazirligi rahbariyati tomonidan tasdiqlangan tavsiyanomalar berildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasida bo'lib o'tgan tadbirda boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan xodimlar va ularning farzandlariga berilgan tavsiyanomalar tantanali ravishda topshirildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasining 2024-yil 22-maydagi tegishli topshirig'i asosida shu yilning 20-iyun kuni Andijon viloyatida kriminogen vaziyati og'ir mahallalarning mahalla 7ligi vakillari bilan ijtimoiy profilaktika tizimi samaradorligini oshirishga qaratilgan sayyor seminar trening o'tkazildi. Seminar qatnashchilariga inson huquqlari tushunchasi, mazmuni va ularni qo'llashning xalqaro standartlari, inson huquqlari to'g'risidagi asosiy xalqaro hujjatlari va milliy qonunchilik tavsifi bo'yicha ham tegishli tushunchalar berildi. Seminar trening yakunida mahalla 7ligi tomonidan ijtimoiy profilaktikani tashkil etish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar yuzasidan master-klass mashg'uloti o'tkazildi. Joriy yilning 19-iyun kuni Izboskan tumani hokimligida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi hamda viloyat hokimligi hamkorligida xotin-qizlar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarni oldini olish, ularni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish masalalari yuzasidan muhokama yig'ilishi o'tkazildi. Mahallalarda ayollar tomonidan sodir etilayotgan jinoyatlarni oldini olish borasida profilaktik ishlar yetarli darajada tashkil etilmayotganligi tahlillar asosida aytib o'tildi. Xususan jinoyat sodir etganlar, probatsiya va profilaktik hisobda turganlar, muqaddam sudlanganlar bilan yakka tartibda ishlash zarurligi, ularni ishga joylashtirish, kasb-hunarga yo'naltirish, ijtimoiy, huquqiy, psixologik, tibbiy yordamlar ko'rsatish choralarini ko'rgan taqdirdagina ayollar tomonidan sodir etilishi mumkin bo'lgan ma'muriy huquqbuzarlik va jinoyatlarning oldini olish mumkinligi, nizolashayotgan oilalar bilan ishlash tizimi bo'yicha manzilli ish tashkil etilmayotganligi, himoya ordenlari berish masalasida ma'lumot va xabar berish tizimi to'g'ri yo'lga qo'yilmayotganligi tanqid ostiga olinib, kelgusida amalga oshirilishi shart bo'lgan vazifalar belgilandi. Ichki ishlar vazirining joriy yilning 10-maydagi 101-chi sonli farmoyishi hamda boshqarma boshlig'ining ichki ishlar organlari ayol xodimlari o'rtasida zakovat intellektual o'yinlarini o'tkazish to'g'risidagi tegishli buyruq ijrosini ta'minlash maqsadida Marhamat tumanida joylashgan yoshlar kutubxonasida Andijon viloyati ichki ishlar organlarida faoliyat olib borayotgan ayol xodimlar o'rtasida zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Zakovat o'yini yakuniy natijalariga ko'ra huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tizimlarida faoliyat olib boruvchi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlardan iborat Everest jamoasi faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Faxrli ikkinchi o'rinni turli xizmat sohalaridan tashkil topgan Tomariz jamoasi egallagan bo'lsa, faxrli uchinchi o'rin esa huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tizimlarida faoliyat olib boruvchi xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlardan tuzilgan Nodira begim jamoasiga nasib etdi. G'olib va sovrindorlarga diplom va qimmatbaho sovg'alar boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davronov tomonidan tantanali ravishda topshirildi. Qonuniylikni mustahkamlash va temir intizom oyligi doirasida joriy yilning 21-iyun kuni boshqarma boshlig'ining tashabbusi bilan Andijon shahridagi 4-son kasb-hunar maktabi o'quvchilari hamda Oltinko'l tumanining Qichoq mahallasida istiqomat qiluvchi otalikqa olingan yoshlarni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularda yurtga bo'lgan sadoqatni yanada mustahkamlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qorovul qo'shinlari 75-53 sonli harbiy qismida ko'rgazmali mashg'ulot tashkil etildi. Tashkil etilgan tadbirda otalik qolingan yoshlar e'tiboriga harbiy qism kun tartibi, harbiy xizmatchilarning xizmat faoliyati, qurol aslaha va harbiy texnikalar ko'rigi, xizmat itlarining sodiqligi va qo'l jangi usullaridan foydalanish tartib-qoidalari bo'yicha amaliy mashg'ulotlar namoyish etildi.
Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi hamda tuman shahar ichki ishlar bo'limlarining xotin-qizlar masalalari bo'yicha katta inspektorlari faoliyatini yanada takomillashtirish, ular tomonidan hamkor tashkilotlar bilan olib borilayotgan ishlarni jadallashtirish maqsadida o'quv seminari tashkil etildi. Bo'lib o'tgan o'quv seminari avvalida huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi boshlig'i podpolkovnik Mirzohid Mamirjonov tomonidan ayollar tomonidan sodir etilayotgan huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha amalga oshirilayotgan profilaktik ishlar tanqidiy tahlil qilinib, hamkor tashkilotlar bilan bu boradagi chora-tadbirlarni yanada kuchaytirish bo'yicha aniq vazifalar belgilab berildi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi uchun navbatdagi ma'naviyat va ma'rifat darsi avvalida xodimlar tomonidan davlatimiz madhiyasi yangradi. Shundan so'ng Andijon davlat universiteti O'zbekiston tarixi kafedrasi o'qituvchisi Boburjon Abdurasulovning so'z va matbuot erkinligi taraqqiyotning muhim sharti mavzusidagi ma'ruzasi tinglandi. Shuningdek, tashkiliy boshqarma boshlig'ining yuridik masalalari bo'yicha o'rinbosari mayor Qodirjon Nomonov tomonidan boshqarma boshlig'ining Andijon viloyati ichki ishlar organlarini korrupsiyadan xoli hududga aylantirish hamda xodimlar bilan bog'liq qonunbuzilish va boshqa salbiy holatlarni oldini olish bo'yicha manzilli ishlarni tashkil etish to'g'risidagi tegishli ko'rsatmasining mazmun mohiyati talablari shaxsiy tarkib e'tiboriga atroflicha tushuntirildi. Ma'rifat soati davomida boshqarma boshlig'ining o'rinbosari podpolkovnik Jonibek Davlonov tomonidan xodimlar o'rtasida xizmat intizomi va qonuniylikka qat'iy amal qilish yuzasidan olib borilayotgan ishlar ham muhokama qilinib, shaxsiy tarkib o'rtasida turli noxush holatlarga yo'l qo'ymaslik borasida hamda qonuniylikni ta'minlash va temir intizom oyligida barcha ichki ishlar organlari xodimlarining faol ishtirok etishlari yuzasidan ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Shu bilan birga Andijon viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organlari xodimlari o'rtasida o'tkazilgan sportning arm wrestling turidan munosib ishtirok etib, faxrli birinchi o'rinni egallaganligi uchun ichki ishlar boshqarmasi jamoasiga birinchi darajali diplom, kubok hamda qimmatbaho sovg'alar tantanali ravishda topshirildi. Ma'rifat soati so'ngida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi boshlig'ining tegishli buyrug'i bilan yangi lavozimga tayinlangan bir guruh xodimlar shaxsiy tarkibga tanishtirilib, xodimlar e'tiboriga O'zbekiston Milliy teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan tahlilnoma tahlilli ko'rsatuvi namoyish etildi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.